Что-то ko'nglim aynimayaptimi? Doktorga bormasam bo'lmaydi. Nimadir bo'ldimikin? Madina, yana nimaga keldingiz? Mavluda Kasimovna, qarang, qonim qimirlamayotganga o'xshayapti. Ko'nglim ham aynimayapti. Bolamni bitta ko'rib oqay, uziga yozib bering. Voy Madina, 8 haftalik bo'lgan bo'lsa, 8 marta keldingiz oldimga. Mayli, yozib beraman hozir. Ha, Mavluda Kasimovna. Madina, qana mas'uliyatsiz qizsiz. Doplerga ham tushmadingiz, skriningga ham tushmadingiz. Qachon ko'rinishga kelasiz? Ha, yo'q, hech narsa qilmaydi. Birato'la endi обменный ni olgani boraman. Madina, kresloga chiqing. Yo'q, chiqmayman. Hamshira, ushlab keling. Keling, oyisi. Assalomu alaykum. Mana shu kresloga chiqamanmi? Yechinaveraymi? Ha, chiqing kresloga. Ha, Jamoliddinova, nima deysiz? Doktor, oddiy suv ichsam bo'ladimi? Ha, ichavering, bo'ladi. Ha, Jamoliddinova, yana nima deysiz? Doktor, kartoshka pyure yesam bo'ladimi? Nima ovqat yey, bolani qorni og'rimaydimi? Yozib berdim-ku nima mumkinligini. Uf, yana Jamoliddinovami? Alo, alo. Jamoliddinova, обход ga kola bilan семечка chaqib o'tiribsizmi? Jamoliddinova, mumkin emas-ku. Voy, doktor, hech narsa qilmaydi. Bu to'rtinchi bolam. Tuqqanimdan keyin bir stakan suv ichib olganman. Два, три, четыре. Продолжаем.